Uch. Va'da, va'da, sizlarga va'da berganimdek, konkursda bombasi bo'ladi degandim, bombasi bo'ladi. Bular Abdulla akam, mani Chorsuzdagi do'konlarimni bular boshqaryaptilar, bular oldilariga borasizlar. Sizlarga tayyorlab qo'ygan 100 ta uzugimiz bor, naqd 100 ta uzuk. Shartlarini aytib o'tib ketaman. Juda ham oson, bilasizlar, sizlarni qiynab o'tirmayman. Man подписаться bo'lgan homiylarga 4 ta dona homiy bor o'zi, o'shalarga подписанный bo'lishingiz kerak. Shu videoni tagiga 5 do'stingizni belgilaysiz, like bosasiz, repost qilasiz. Aka, qachonga bera olamiz bularni? Hayitga, xudo xohlasa. Demak, Hammasini hayit. Hayit kuni, Allohim nasib qilsa, hayit kuni sizlar bilan прямой efirda ko'rishamiz. Hayitgacha yana ikkita video qo'yamiz. Shu общий uchta videoda faol bo'lasizlar. 100 ta uzuk cho'ta kamlik qilyapti. Sizlarga anaqa uyg'onib ketdi-da. Mayli, bilsanglar bilasizlar. Sotuvdagi bo'lgan mana shu Pandora brasletlarimni bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin, hammasini berib yuborishga qaror qildim. Endi aktivlikni bosasizlar, repost qilib, xullas, qo'linglardan kelgancha aktiv bo'lasizlar. Sizlar bilan hayit kuni ko'rishamiz, do'stlar. Sog' bo'lasizlar.